Uchrashuvimizga qanaqadir romantika kamdek. Unda mani uyimda bir piyola kofe icharmiz. Давай. Ah, juda shirin chiqibdi-ya. Endi bir san bilan boshqacha kino ko'rarmiz. Ha, shuni kutuvdim. Zo'r kino-ya. Ha, zo'r. Bir спальня mga kirmaymizmi? Jonim bilan. Bunda man esdalik narsalarni saqlayman. Ha, judayam qiziq. Endi bir kayfiyatni ko'tarib ko'ngil xushlik qilmaymizmi? Ha, sen aytmoqchisanki, Eshitaman, kim bu? Sanga yo'qdimi? Qiziq-a? Qiziqmas, man charchadim. Unda bir stolga yotsang muolaja qilardim. Ha. Aa. Charchog'ing chiqdimi? Yo'q, chiqmadi, jonimga tegding, xo'pmi? Endi qiziq bo'ladi, chunki senga hozir katta ilonchamni ko'rsatmoqchiman. O, xayriyat, va nihoyat yetib bordi. Voy dod, onajon, jinnimisan? Придурок san. Ketdim uyga. Voy, senga nima yoqmadi? Тупой, ahmoq.